Madinam. Ruhumni eritgan zot ishq qalbiga to'ldirmish. Uni Madina deya vaqt yeriga qo'ndirmish. Ichimda ajib bir his, iymon, ishq, ixlos, ilm. U mening zamon makon oshib kelgan sevgilim. Madinam mening jonim, sevgilimdir, sevgilim. Madinam, Madinam. Ona kabi yor bo'lmas, Madina kabi diyor. Kulganini aytmayin, yig'lagani baxtiyor. Habibim yotgan makon iymon dafinalikdir. Oy va quyosh azaldan ikki madinalikdir. Rijollar uchun qonoq, shahid qonidek qaynoq. Madinam, Madinam. Abu Bakr er yigit safning boshida turar. Oh, ummat tashvishida qorni to'ymagan Umar. Usmon hayoli Usmon, jiqqa yoshdir ko'zlari, har qadamda sezilar Haq Ali'ning izlari. Bir vaqtlar edi Yasrib, munavvar etdi Habib. Madinam, Madinam. Uhud ancha keksaygan, boqar ko'zlari g'amza. Shundoq ostonasida yotibdi shahid Hamza. Shahodat barmog'i bu ko'k bo'ylagan minora. Baqida ajib ma'no, o'lajakmiz nachora. Sof iymonni izlasang, Madinadan izlasan. Madinam, Madinam, Madinam.